Zo'r o'xshagan bormi? Hasan ekan. Zo'r o'ynaydi. O'ynaydi. Mana ilib qo'yganlarimizni ham olib qo'yinglar, xudo xohlasa. Eng zo'r, u eng zo'rini. Torg'izni вообще gap yo'q endi, torg'izni endi gap so'z. Maxsus ham yurgizib yuboraylik degan maqsadda mana shu so'yyapti. Yumshoqroq ekan, uka, bu qattiqroq tishlab yeydigan qattiqrog'idan bersin. Ana shu zo'r chiqadi Baxtiyor aka. Mana hisob, xudo xohlasa, kelaverasizlar, Suyuldizni. Центр damiz, xudo xohlasa. Damaschilarni o'rnidamiz. Bunisi 10 ming uchta ekan, bunisi 5 ming so'm ekan. Bunisi donasi 10 ming so'm ekan. Chi tortsa-chi, shudan beraveramiz. Ha, bu da arzon ekan. Qani aka? Operator. Qovunni zo'r ekan. Suvini qara, suvini.